Davom etamiz. Ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan joriy yilning 2-apreldan 2-mayga qadar ichki ishlar organlarida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida ma'naviyat oyligi o'tkazilishi belgilangan. Shu munosabat bilan joylarda turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar, sport musobaqalari, intellektual o'yinlar tashkil etilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat tartibini saqlash boshqarmasi tomonidan Chilonzor tumanida joylashgan 168-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida navbatdagi tadbir tashkil etildi. Unda yoshlarning vatanga bo'lgan muhabbatini mustahkamlash, jinoyatchilikning oldini olish yuzasidan profilaktik tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. Bugungi kunda jamiyatda sodir etilayotgan huquqbuzarliklar va jinoyatchilikning aksariyati yoshlar, shu jumladan voyaga yetmaganlar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Ular tomonidan sodir etilayotgan nojo'ya xatti-harakatlarga yo'l qo'yilayotganining bosh sababchisi esa yosh avlodning qarovsizligi va jamiyatda yurish-turishlariga nisbatan e'tiborsizlik hisoblanadi. Biz maktablarda, yoshlarda voyaga yetmagan qizlarimiz, yigitlarimiz orasida ularni yomon yo'lga kirib ketmasligi, ular noto'g'ri fikrlar, noto'g'ri oqimlarga, noto'g'ri mana shu saytlarda ko'rib turgan bo'lsangiz, yovuz niyatli odamlarning qarmog'iga tushib qolmaslik uchun ular bilan birga suhbat olib bordik. Bu bilan biz shu yoshlar o'rtasida sodir qilinayotgan va sodir qilinish xavfi bo'lgan huquqbuzarliklar va jinoyatlarni oldini olmoqdan. Qayd etish lozimki, voyaga yetmaganlar tomonidan huquqbuzarliklar sodir etilishiga asosan ota-onalarning farzandlar tarbiyasi bilan muntazam shug'ullanmasliklari, ta'lim muassasalaridagi ayrim murabbiylarning o'ziga biriktirilgan guruhlardagi o'quvchilarning yurish-turishidan bexabar ekanligi sabab bo'lmoqda. Bu tadbirlarda o'sha o'quvchilarimizni qiziqtirgan savollariga javoblar berib, ular tomonidan qanaqadir yo'l qo'yib o'tgan qonunbuzarliklar haqida ular ko'pgina ma'lumotlarni yetkazib boryapmiz. Bu kabi tadbirlar yoshlar tarbiyasi va ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etilishiga sabab bo'ladi degan umiddamiz. Bugun Farangiz Ermatova, Ozoda Fayzullayeva, Muzaffar Ubaydullayev, Toshkent.